Assalomu alaykum, futbol xlatmantara, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Uels Shvetsiyar uchrashuvda g'olib nomi aniqlanmadi. Yevropa chempionati birinchi turdan o'rin olgan Uels Shvetsiyar uchrashuvi o'z yakuniga yetdi. Unda tomonlar 1-1 hisobidagi durangga imzo chekdi. Hisob ikkinchi bo'lim boshida Bril Embole tomonidan ochildi. Burchakdan oshirilgan to'pni shvetsiyalik hujumchi darvozaga to'g'rilab yubordi. 74-chi daqiqada Sommer postini ishg'ol etgan Kiefer Mur yakunda jamoasiga durang keltirgan golni kiritdi. Shunday qilib Brachko olgan Uels Italiyadan keyin 2-chi o'rinni egallab turgan bo'lsa, 2 ochko yo'qotgan Shvetsiyara 3-chi pog'onaga joylashdi. Eslatamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Jorginho Wijnaldum nega Barsa emas Barselona tanlaganini tushuntirdi. Parijliklar yangi futbolchi Jorginho Wijnaldumning Barselonaga o'tishi haqida xabarlar tarqalgandi. Bir necha hafta davomida Barselona bilan muzokara olib bordik, ammo klub oxiriga qadamni tashlamadi. Barchasini aniq va tezroq hal qilishni uddalagan Barselona paydo bo'ldi. Barselonaga yo'q deyish qiyin bo'ldi, chunki ular menga birinchilardan bo'lib qiziqish bildirgan klub edi. Biroq Pozzeroning sport loyihasi meni ko'proq ishontirdi va qoniqtira oldi. Bu qiyin qaror edi, Barselona va Pozzero ikki buyuk klub. U yerda ham bu joyda ham o'ynashni istardim, ammo qabul qilgan qarorimdan mamnunman, deydi Wijnaldum. Eriksenga ehtirom. Kechaning muhim voqealigiga sababchi bo'lgan Christian Eriksen Daniya Finlandiya uchrashuvining eng yaxshi o'yinchisi deb topildi. Bu haqda UEFA matbuot xizmati xabar bermoqda. Eslatamiz, Skandinaviya terma jamoalari o'rtasidagi B guruhidagi 1-tur o'yinining 1.5 oxirida Eriksen hushini yo'qotdi va maysazorda yiqilib tushdi. Maydonda shifokorlar unga tibbiy yordam ko'rsatdilar, shu jumladan to'g'ridan-to'g'ri yurak massaji amalga oshirildi. Keyin Christian Eriksen Kopengagendagi kasalxonaga yotqizildi. Keyinchalik futbolchi o'ziga kelgani va uning holati barqarorlashgani ma'lum bo'ldi. Daniya Finlandiya o'yini deyarli 2 soatlik tanaffusdan so'ng tiklandi. Yevro 2020 Niderlandiya terma jamoasida jiddiy yo'qotish. Niderlandiya terma jamoasi bosh murabbiyi Frank de Boer himoyachi Matthijs de Ligt Ukraina terma jamoasiga qarshi Yevro 2020 o'yinini o'tkazib yuborishini aytdi. Matthijs hali Ukraina bilan o'yinga tayyor emas. Agar vaziyat shuni talab qilsa, unda biz tavakkal qilgan bo'lar edik. Ammo hozircha uning ma'nosini tushunmayapmiz. U qachon safga qaytadi? O'ylaymanki, 2-chi o'yinga qadar, deydi de Boer. Pozitsiya hujumchisi Kylian Mbappe jamoadagi holat haqida gapirdi. Eslatamiz, 22 yoshli futbolchining parijliklar bilan shartnomasi 1 yildan so'ng tugaydi. Men qaror qabul qilishga shoshilmayman, chunki eng yaxshi tanlovni tanlash juda muhim. Bu qiyin. Mana men o'zimni yaxshi his qiladigan jamoadaman, ammo bu men uchun eng yaxshi joymi? Bilmadim. Men bilan va mensiz loyiha Pozitsiya uchun bir xil emasligini tushunaman. Ammo klub mening his tuyg'ularimni tushunadi, deya Mbappening so'zidan keltiradi Fransiya futbol. O'tgan mavsumda hujumchi 47 uchrashuvda 42 ta gol urdi va 11 ta golli pas berdi. Lewandowski Bavariyadan ketishga tayyor. Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski klubini o'zgartirishga tayyor. Polshalik futbolchi o'z kuchini boshqa chempionatda sinab ko'rmoqchi. 32 yoshli o'yinchi uchun da'vogarlar sifatida Manchester City, Manchester United, Chelsea va PSG klublari ko'rilmoqda. Lewandowski o'tgan mavsum Germaniya chempionat dorasiga 29 o'yinda maydonga tushib, 41 ta gol va 7 assist qayd etdi. Hujumchining München klubi bilan tuzgan shartnomasi 2022-23 mavsum so'ngiga qadar mo'jallangan. Eden Hazard, men Cristiano Ronaldo emasman. Real va Belgiya terma jamoasi yarim himoyasi Eden Hazard o'zini Madrid klubida Cristiano Ronaldoning o'rinbosari deb bilishini aytdi.
Bu biraz boshqacha men Cristiano Ronaldo emasman. U bir yilda 50-70 ta gol uradi. Men esa 7 yoki 8 yilda gol uraman. Biz boshqachamiz. Masalan, men hech qachon himoyachidan balandroq sakrab gol urmayman. Buni tasavvur qiling. Men yangi Ronaldo bo'lishim kerak deb o'ylab Realga kelmadim. Men shunchaki Eden Hazard bo'lishim kerak deydi futbolchi. Barcelona dushanba kuni Depay bilan shartnoma imzolashini e'lon qiladi. Niderlandiya terma jamoasi hujumchisi nihoyat ish joyini Euro 2020 da Ukrainaga qarshi o'yindan so'ng hal qiladi. 2020-21 yilgi mavsum oxirida Fransiya Lyon bilan xayrlashish haqida e'lon qilgandan so'ng hujumchi Memphis Depay Kataloniyaning Barselonasi bilan qisqa muzokara olib bordi, ammo baribir bu dialogga yakun yasalmadi. Biroq Ispaniyaning El Mundo Deportivo nashrining yozishicha, Barcelona gollandiyalik futbolchi bilan kelayotgan dushanba kuni kelishuvni muvaffaqiyatli yakunlanishiga juda umid qilmoqda. Boshqa tomondan Depay o'sha qizil ko'klarning Inter va Juventusning takliflarini rad etgani allaqachon ma'lum. Shuning uchun uning transferi bo'yicha muvaffaqiyatli muzokaralar ehtimoli ancha yuqori. Futbolchining talablari 3 yillik kelishuv va Ronald Koemanning jamoaning bosh murabbiyi bo'lishi. Shuni ham ta'kidlash kerakki, agar kelishuv erishilsa, Depayning taqdimoti Frank De Boerning talabiga binoan 2020 yilga Yevropa chempionatiga o'z jamoasining o'yinlari tugagunga qadar qoldiriladi. O'tgan mavsumda Memphis Fransiyaning Lyon jamoasi tarkibida 40 ta o'yin o'tkazib, unda 22 ta gol urgan va 12 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Ayni paytda Depay o'z terma jamoasining lagerida. Liverpool Barsa yarim himoyasi uchun 70 million euro berishga tayyor. Liverpool ushbu yozda Barcelona yarim himoyasi Pedrini sotib olishga harakat qiladi. Bu haqda Ispaniya matbuoti xabar bermoqda. Mersisaliklar ushbu transfer uchun 70 million funt sarflashga tayyor. Pedrining Kataloniya klubi bilan shartnomasi kelasi yilning iyun oyida o'z nihoyasiga yetadi. Ammo shartnomada uni yana 2 mavsumga uzaytirish varianti ko'rsatilgan. O'tgan mavsumda Pedri 52 uchrashuv o'tkazdi, 4 ta gol urdi va 6 golga uzatma berdi. Donnarumma kelasi hafta PSG tibbiy tekshiruvidan o'tadi. Yaqin 48 soat ichida emas. Italiya terma jamoasi darvozaboni Gianluigi Donnarumma faoliyatini PSG'da davom ettiradi. Insider Fabrizio Romano'ning xabariga ko'ra, 22 yoshli italiyalik parijliklar tibbiy tekshiruvdan kelasi hafta, chorshanba kuni Italiya-Shvetsiya uchrashuvidan keyin o'tishi kutilmoqda. Yaqin 48 soat ichida emas. Donnarumma 2026 yil iyunga qadar shartnoma imzolaydi. Bugun klub rahbariyati va futbolchining huquqshunoslari o'rtasida kelishuv deyarli amalga oshirildi. Ronaldo Eriksonga sog'lik tiladi. Cristiano Ronaldo o'z Instagram sahifasida Cristian Eriksonni qo'llab-quvvatlovchi so'zlar yozdi. Bizning xayolimiz va duolarimiz Cristian va uning oilasiga qaratilgan. Dunyo futboli ahli birgalikda yaxshi xabar kutib turibdi. Biz yana maydonda uchrashishimizni kutib qolaman, Chris, bardam bo'l deb yozdi Ronaldo. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqarli bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.